شهر رمضان في رمضان شهر رمضان شهر رمضان شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Bizga mana shu karimli mehmon kelmoqda. Bu esa muborak Ramazon oyi. Bu mehmonga nisbatan odamlar 3 turga bo'linishadi. Men musulmonlarni nazar tutyapman va odamlarning 3-turdagilari esa bu mehmonni kelmasdan turib intizorlik bilan kutishadi. Ular uni yaqinlashganini eshitishlar bilan xursand bo'lib ketishadi. Uning yaqinlashganini sezib baxtli bo'lishadi. Chunki ular bilishadiki, agar bu mehmon keladigan bo'lsa, ularning qalblari yayrab, xotirjam bo'lib qolishini, vijdonlari yengil bo'lishini, ajrlarini to'liq olishlarini va xulqlari to'g'rilanishini va ishlari o'z o'rniga kelishini bilishadi. Shuning uchun ular bu mehmonni intiqlik bilan kutishadi. Xuddiki inson farzandi dunyoga kelishini kutgandek, yoki yaqini safardan qaytishini, yoki bemorlar sog'ayishini. Allohdan siz va bizlarni mana shulardan qilishni so'rayman.